Dmitriy Rogachev nomidagi bolalar gematologiyasi, onkologiyasi va immunologiyasi milliy tibbiyot tadqiqot markazi bosh direktori Galina Novichkova boshchiligidagi bir guruh mutaxassislar Toshkentga keldi. Tashrif davomida hamkorlik to'g'risidagi memorandum va O'zbekistonda bolalar gematologiyasi va onkologiya xizmatini rivojlantirish konsepsiyasini yakunlash bo'yicha kelishuv imzolandi. Tomonlar hamkorlik istiqbollarini ham muhokama qilishdi. Shuningdek, markazning ixtisoslashgan mutaxassislari va shifokorlari bilan uchrashishdi. Я надеюсь, что он будет работать. Yangi hamkorlik memorandumi umid qilamizki, o'z natijasini beradi. Biz bu yo'nalish bilan ko'p yillardan buyon shug'ullanamiz. Rossiyalik ekspertlar mahalliy mutaxassislarni ushbu sohadagi maxsus tajribalar bilan tanishtirishadi. Bundan tashqari bu yerdagi shifokorlar bizning yurtimizga borib, biz bilan ta'lim olishadi. Umid qilamanki, saraton kasalligiga chalingan bolalarga yuqori darajada yordam bera olamiz. В рамках нашего сотрудничества hamkorligimiz doirasida bolalar gematologiyasi onkologiyasi xizmatining turli yo'nalishlarini rivojlantirish ko'zda tutilgan va albatta biz bunga yosh shifokorlarimizni, mutaxassislarimizni jalb qilamiz. Markazimizda chet tillarini, nemis, ingliz, rus tillarini biladigan yuqori malakali mutaxassislar ishlaydi. Ayni paytda muassasamiz 190 o'rinli, ammo biz uni 250 o'ringa mo'ljallagan. Yana gematologiya bo'limi, shuningdek bolalar xirurgiyasi, suyak iligi transplantatsiyasi kabi bo'limlarni ochishni rejalashtirganmiz. Shuningdek, xalqaro standartlarga javob beradigan yuqori texnologiyali diagnostika, yuqori dozali va intensiv polikimioterapiya usullarini joriy etish, maxsus dori-darmonlari bilan ta'minlashni yaxshilash va maqsadli terapiyani qo'llash orqali onkogematologik bemorlarning 70-85% remissiya va to'liq tiklanishiga erishish mumkin. Bu o'z navbatida aholi salomatligi va umr ko'rish davomiyligiga ijobiy ta'sir ko'rsatadi.